Nechta odam o'ldi shu ani orqasidan endi. Kasod bo'ldi, kasod bo'ldi. O'sha chiqishib kelganlar. O'zini osib yuborganlar bo'pti-yu. Shakarop mana. Bo'ldi, bo'ldi. Oshni qarang, mana chiroyli. Oh, oh, oh. Повар imiz. Xo'p, mikrofonga o'tkazib olamiz. Hozir bu ovoz nimani o'zidan ketyapti. Bundan diktofonni yoqib olamiz. Mana diktofon ketaveradi. Ana endi ovoz diktofonga o'tdi, ya'ni mikrofonga o'tdi. Bugun biza gapimiz bugun shunaqa alaykum assalom. Vlog olishga qaror qildim. Anchadan beri bunaqa vlog olganim yo'q edi. Shahboz vlogisga olaman. Xo'p. Bugun dam oldik. Mana Doston o'tib ketdi. Havo yomonligi uchun. Ya'ni o'sha yomg'ir yog'di, shamol bo'ldi. Azaka, yaxshimisizlar? Bu qo'shnimizni nimalari? Nima deydi? Magazinlar mana. Shu yerdan skuter kerak bo'lsa aytaverasizlar. Bekor bag'dan yurdimda. Bu shabada. Hozir yo'lda ag'iga bag'dan ketaveramiz. Hop. Bu tomondan yursam tinchroq. Ana shu tomon. Mana tekis Open byudjetga yutgan asfaltimiz mana. Bu Azamat 93-yil. Azamat, qo'l ko'tarib qo'y. Rahmat. 93-yil Azamat. Juda noqulay bo'lyapti qo'lga ushlab yurish. Chunki skuterdaman. Asfaltlar bo'lib, rosa zo'r bo'ldi. Mahallani ko'p joyi asfalt bo'lib, obod bo'ldi. Bu yerda mana 92 Oybekni uyi. Bu ham bir qiziqishga unaqa nomer olyapti. SS qilib. Bilmayman nimaga bunaqa nomer oldi. Oho, biznikilar yig'ilibdi-yu. Uncha gap qilmasin ekanda. Ya'ni, vaqliq kelyapti bizni o'rtoqlar. Ja biznikilar bas ekan uni. Akmal, Bekzodjon, Sohibjon, Husanboy. Ixtiyor qayerda o'tiribmiz? Shu yerdami? Akmallar shu yerdami? Ahmadjon, tovdingizmi? Yo'q, media dedim, o'shan bo'lsa ham olib keldim-da. Mabodo o'sma kerak emasmi? Mana. Bu Bekzodjon mashinasi. Mana bu Sohibjonniki. Buni ham o'zim minib berganman. Bu Akmalniki. Bunisi Onovi 219 Husanboydiki. Mana buni ham o'zim minib berganman birinchi. Keyin Sohib o'rtog'imizniki bor. U hali kelgani yo'q. Uni ham o'zim minib berganman. Alaykum assalom. Ishlar yaxshimi? Gapimiz bor ekani bugun. Ha, va, o, gap, gap. Maniki ol. Olasan mandan yuboraman. Mana siz o'tiring. Qo'y bo'lmasa. Oynakka qo'yib qo'ying. Osh mandan yuboraman dedi Akmal. Yo'q. Hisobchi, yaxshi. Tuzukmisiz? Faqat qaytib ol. Qoch. Gap olayotgan bo'lsanglar. Savol. Tuzukmisiz? Ishlar yaxshimi? Domla. Tuzukmilar? Chachami. Mani nimda bo'ladi, o, lomolardan nirmagan desam. Oo, Akmaljonim, do'stim. Ishlar yaxshimi? Xayriyat, e. U o'sma ham olib kelaymi dedi. Mabodo. Qo'yadiganimiz Xotinchalaringga. Tuzukmisiz? Alaykum assalom. Pakallarga-da o'sma, ha, qosh. Piyolani. Ha. Qoshingami, qosh nimaga qosh yeb yuboradi? Soch yeb yuboradi qoshni. O men qoshim yo'qmi? Shu yerda biz Mana kassiya bor ana, ha, nechtani haqqi bor bu yerda kassiya bor. Men ruxsat olganman. Bor, teshma narsalar. Ko'rsataymi? Yo'q, Ahmadjon, tiqib tiqib yuboravering qo'lingizdagi. Qalampir sho'rvaga ekan bu. Bor, ichkari kirib o'tiraver. Ruxsat sanga. Bu Ahmadjon, Sohibjon, Akmal, Bekzodjon. Bu yoqda Husonboy. Do'stlarim. Akmal bilan bir So'kinma, sani nimangni tut qilishimga to'g'ri keladi. Yomon mana ekan buni tepakan. Yesa, qo'ying, ustiga rayhon sepib yuboradi. Boshda shunday ustida iliklari bilan. Saidjon iliklari bilan olib qo'ygan. Bor akamizni ham olib qo'ya. Kelaverasizlar. Ulardan ko'rmasin mana. Oh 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 oh. Saidjon tovog'ingga qara. Ilikni soldirma o'zingga. Xohsang. Men tovog'imga solmaydi olmaydi. Ya ichida olganman. Hammaga yetadi. Bismillahirrohmanirrohim. Allohim Yemayman. Oh oh oh. Qo'qoniskiy mana. Kakaniskiy. Kelaverasizlar. Bular olib kirib ket. Hech bo'lmasa ikkita. Odam qayerda yashasa o'sha yerga tortib yuboradi shekilli, ya odam, ha? Xorazmga. Ha, Xorazmga tortib yuborganga o'xshayapti-da. Kelaverasizlar. Deb yovvoyiga o'xshamayman deb boradi. O'rtoq, men keldim deb. Hozir kirib kelib turibdi. Gazvada Xorazmdan kelib, borgan yo'q, begonalardan keldi eshitdim. Vaqt bo'lgan, yo'q, chiqqan yo'q ko'chaga. Ana uni janjalni olyapman uni. Voy boy bara, boy bara. Ha? Serjon gapirib Gapirib yuboring mikrofon. Hamma vaqt o'zini qadri bo'ladi. Bu shigitlar ikkita ikkita shakar olib chiqdilar. Salomat bo'ling. Hamma paytda o'zini qadri bo'ladi. Mana shunaqangi yig'ilib, shunchalik mana kelib, oshlar qilib, mana esdalikda endi bu ham bir. Shu kunlarga doim yetkazaversin hammamiz. Mana chiroyli kunlarda yig'ilishib, oshni qarang mana chiroyli. Oh oh oh. Povurimizni ham qo'llari dard ko'rmasin. Umrlar uzoq bo'lsin, baxtimizga sog' bo'lib, mana shunaqangi ko'p-ko'p mana shunaqa yig'ilib oshlar qilib berishaversin bizga. Baxtimizga sog' bo'lishaversin. Mana jiganim. Jiyanim o'rtoq deydi, o'rtoq deydi. Ya ovozing manda, ma o'dartib yuribman. Buda bunda ketyapti-da ovozi. Telefonda ovoz manda. Shakarob mana. Bo'ldi, bo'ldi. Achchiq. Boring tefalli suvni maqing. Sho'rvasiga. Nechtaga solyapsiz? Tefalli suvni bilchi. Bo'laveradi. Sho'rvasiga quyib olamiz. Nima? Suv, suv. Suv qalinda berdimi? Ya u Yo'q, sovib kirib qoladi. ketib qoldi. Olib kirib ketib qoldi. Hozir yetib ketdi. Pochchani jo'natib yuboryapti. Kattasiga safarga. Hozir xayrlashib keldi. Nechi pul pora bilan? To'xtang, to'xtang. Pora basmi? Ya o'chirib tashlayveraman bu ovozni. Endi ana suvni endi qo'yib qo'yishdi. Endi ichida shoshmay turasizlar, akalar. Ya shoshishda emas. Buni go'shidan u anolarga olib oling. Mana Yo'q. achchiq. Bog'aga Normalniy qalampir tushdimi? bor. Qalamir sho'rvasi qani? Ana. Hozir sut suv quysak bo'ldi. Suv qaynasa. Olib kirib ketaveringlar, shu yerga olib kirib beraverasiz suvni. Bunday quyib ishlab qo'yadi. Yo, ha, narsalar olib kiraveringlar. Yo'q, qalampir shu. Ana suv qaynagan yo'qda, hozir qaynasa. Boringlar, maktab yugurib o'tayotgan olib o'tsa, bitta tog'orachada. Atom kutgandan o soviydi. Uni sariq tog'orachada olib o'tsa ham bo'ladi. Ana polvonga ayting. Ravshan akam o'g'liga olib o'tib Doniyor ketdi. aka, Ahmad akamga deb. Shunga solavering. Sejon xolasi so'rashamiz. Zilollar bitta qaynagan suv olib o'ting, iltimos. 5 daqiqa. Sovib ketadi, atom. Tuxum nimaga u? Seforasmi? Qaynasa olib kirgan. Alo, tuzib qo'ygan qarangda uni. Ves tashlab balo bormidi? Nechta odam o'ldi shu an orqasidan endi. Yomon yomon oq. Kasod bo'ldi, kasod bo'ldi. O'sha chiqishib kelganlar. O'zini osib yuborganlar bo'libdi-yu. O'shalar o'libdi-da. Ostida o'zini o'zi. O'zini o'zi bosibdi. Hov. Ochkoga Suvni qaranglar, nima deyishyapti? yetami bitta choynakda Ahmadjon? Ha, yetadi. Nima, qanaqa choynakda? Quvvatli. Ha, yetadi. To'ldirib olib chiqing. Sovaror Feruz. Solmay qo'yaveringlar. Bittasiga sovarman yeyman. Yana yesa g'alaba bilan qaytadi. Olib kiraveringlar, men qaytdim. Bosdi. Kir jayingga deyiladi-yu. Jaytingga kir. To'g'riga ko'ziga bekorchiliklar bor. Ikkinchisi ham. Yo'q, u hali qo'ymabdi-yu bular. Ravshan aka yaxshimisiz? Kir jayingga. Ash kelyapti, ash. 5 ta. To'planganda. Tamam, zo'r bo'pti Ahmadjon. Jinni jinni silchinglar. Qilib qoldik. Shabosh. O'rta. Bag'dama. Ortinglar jinni. Nima bu? Nima bu? Nima bu? Sho'rva mana. Ha? Bir bunday. Buni ichmabsizlar, bu dunyoga kelmabsizlar. Man yo'qligimda oldim. Mana olyapman. Kamol doktor. Ha? Oldim, mana. Shepim, shepim. Sheplarim. Doktor izchani. Mana bunday qarasam, Shabosh.